Hamaga assalomu alaykum, hurmatli obunachilar hamda YouTube foydalanuvchilari va Yakat Tuz kanali ashaddiy obunachilari. Mana bugun 12-avgust hafta kuniga, bugun shanba. Bugungi videorolikimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Biotextilda oldigi o'sha mashhur metriga ham, kilosiga ham qo'rqmaydigan Abdumali akamizni firmasidan. Assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? Zo'r aka, rahmat. Hurmatli obunachilar, sizlarga 3 partiya ko'rsatamiz, Abdumali aka. 3 partiya. 3 partiya. Birinchisiga mana mana shu tashqariga chiqqanlar, ikkinchi partiyaga mana. Bular Edilbay Arashan. Edilbay Arashanlar. Keyingisiga uni qoralarmi? Qoralar bor aka. Mashalloh. Hurmatli obunachilar, videolarimizga bitta-bitta like bosib qo'yasizlar. Videoni oxirigacha kuzatsanglar, ularda hozir ma'lumotlari, dastavkalari, yedi ichdi, sog'liqlari, o'nli ma'lumotlar berib o'tib ketamiz. Xo'p, Abdumali aka charchamayapsizmi aka? Yo'q aka, rahmat. Kayfiyatlar zo'rmi aka? Zo'r, Alloh xohlasa. Xudo xohlasa bomba qilib beramiz obunachilarga. Bo'lmaydi, gap yo'q. Tan joningiz sog' bo'lsin. Bitta son nechta aka? 20 ta aka. 20 bosh. 20 ta aka, qarang. Uchta kichkinasi. I, birinchisini ko'rsatyapman aka. Bitta. Ikkinchisi? Ikkita. Xo'p, uchinchisi mana. Boring, 4 ta bo'lsa aka. 4 ta. Uni ham qo'shing. 4 ta kichkina ekan aka. 16 ta aka. Aha. Plus minus. Zichcha farqi bor bor aka. Mana. Qolgan hammasi standart bir xil, o'sha 4 tadan tashqari. 4 tadan tashqari. Kichkinasi bor, ko'rsatib qo'y, videoda baribir. Katta ko'rinib, bali bir xilda ko'rinib qoladi-da. O'zi nima qilsang, o'zi ko'rinib turibdi aka. O'ta shikoyatlar ekan-a bular ham aka. Bular aka, yishini qarang. Yishlari zo'r, joyida. 70 plus eng kichigi ham aka. 70 deng aka. 70 ham eng kichigi. Ha. Qolganlari mana balat. Zo'r. Bular necha oy endi, Abdumali aka? Xo'p, bular standart. Xo'p. 6 oy, imo kattalari ko'pbas 7 oyligi. Aha. Ko'pbas. 7 oyligi ham bor aka, mashinalar. 7 oyliklari ham bor ichida. Oma yishi zo'r ekan aka. Yishi zo'r, ishtahalari joyida, garantiyalari bor. Mo'la ko'k, ko'kka tortyapti. Mana ko'k sal ko'kshiroq, rangi boshqa. Qizg'ichroq, soriga totadi aka. Soriga ham qarang. Aka. O'ta go'zallar. Bo'laydigan narsalar. Bularni necha pullar deymiz endi aka? Bu tomonga bitta haydaylikmi aka? Xo'p. Haydaylarchi baqa nima? Bop, bitta haydab ko'rsatib beringlar yurishini. Haydaylik. Qarang. Yopishib olyapti. Qonni och, don aka, qonni och. Yunglari olingan mana, hurmatli obunachilar. Ularni yopib qo'ydik aka. Aha. Vaksinalari bo'ldi aka bular aka. Bemalol yemlashaveradi. Yemlab yuborib, o'sha kanabitiga ikor qildirib olishda bo'ldi aka. Aha. Ha, xursand bo'lishadi xudo xohlasa. Necha pullar deymiz endi bularda, Abdumali aka, o'ptimga. Xo'p. Jasur aka, bularni xo'p 20 tadan bir joyga olsa aka, 2 million so'mdan aka dichadan xayri bor aka. O'tib berasiz. Dastavkasi aka Toshkentga dor besplatniy boradi aka. Aha. Masalan, tanlab olaman desa-chi? Tanlab olaman desa chepicha qo'shiladi bo'ldi aka. Shu, momo. Mana kichkintoylariga minus bo'ladi. Kichkintoylari aka 1 million 750 mingdan qilib beraman o'sha to'rovini. To'rovini? Ha. Tanjoning sog' bo'lsin aka. Oxiroma. Yashing. Xo'p, bo'lmasa endi. Bir dona qorasi bor aka. Bitta qorasi bor aka, u ham tanaq ekan. Dumbalari ham joyida, raketa dumba. Endi keyingi partiyani chiqib ko'rsatamiz, Abdumali aka. Xo'p. Bu obunachilar mana ikkinchi partiyani chiqardik. Qirg'iziston Bishkekdan kelgan Abdumali aka bular. Ha, mana shular Bishkekdiki aka. Bishkek, Edilbay Arashanlar. Yo, Afg'onlar, ha? Yo, yo, Arashan. Arashan. Arashan aka. Arashanlar mana hurmatli obunachilar, xudo xohlasa. Sifatlari zo'r. Eng qarang. Asosiysi yedi ishtilarini qaranglar mana. Kalla tashlab yuboryapti. Bo'lsa shunchalik bo'lsin, aka. Bo'lsa shunchalik bo'lsin, aka. Ularni qaranglar. Mana aka. Oq tumshuq, oq ko'z aka, quloqlari g'odir, ko'ryapsizmi? Go'zal. Qarang, janavorlar. Bo'lajak narsa ekan-da, ashushaganingiz aka. Hammasi aka. Qarang, yishini aka. Mana qarang. Qani? Mana, aka. Bu ham bo'lajak narsa ekan-da, aka. Oq tumshuq, oq ko'z, oq quloq. Oqmoshdi. Ha, mana qarang. O'rtog'i ham bor ekan. Qo'chqor bular ham hammasi aka. Aka, hammasi qo'chqor bo'ladi aka. Aha. Mana, aka, ko'ryapsizmi? O'ta go'zal aka. Hammasi oq aka. Buni boqqan odam o'zi biladi aka. Qas qo'ydi boqishdi. O'sha bo'lay chop ketsa kerak ya bular aka, xudo xolasa. Dahshat bo'ladi aka. Bular xudo xolasa xabar qilmaydi. Soni nechta aka? 30 aka. 30 bosh. 30 dona. Hammasi qo'chqor. Necha oylik endi bular aka? Bular standart aka. 7 oylik, 6,5, 7 oylik aka. Bitta ikkitali 12-15 kunga farq qilsa qiladimi, bo'lsa qilmaydi aka. Qolgan hammasi bir xil aka. Bir xil aka. Tushunarli aka, endi bularda necha puldan aytiladi endi narxini aka? Xo'p aka, bularda aka bo'lar aka 2 milliondan aka, o'tib bir joyga bo'lsa Toshkentgadir dastavkasi bor aka. 2 milliondan. 2 million so'mdan aka bo'lar aka. Oxirgi narx, yo'qchilik berasizmi? Undan aka to'g'risi hisobimiz aniq chiqmaydi aka.
Gap yok. Nima gelsiniz? Bir xilda ta 30 ta aka. Dicha pichcha farq qilsa qiladi aka. 1 kilo 2 kilo. Ha. 3 kilo. Ha boring 3 kilo olsan aka. Mungari. Tushunarli. Haqiqatda mana o'zi. Aka tiniq arashalar aka. Buni naqta o'zi. U naradan bittasi tursa hammasi surilyapti. Ta qarang. Deyapti malaki. Aka yishingiz bor. Qonni och aka. Mana qarang. Maşallah. Ota go'zallari mana. Hurmatli obunachilar. Mana ular Edilbay aka. Buni kallasi mana o'zi farqi bor aka mana qarang. Bilinib qoladi. Bilinib qoladi o'zi. Bilinadi aka mana. Edilbaylar ham yomon bo'lsa. Edilbaylar ham yomon bo'lsa, aka, qarang. Mana shunday xudo xolasa yaxshi boqsa Abdumalik aka 182 kilogacha qad edi. Bo'ladi aka. Bo'ladi mana. Qarang. Mashallah. O'ta go'zal aka. Janavorlar. Bular faqat bularda bemandimmasi yo'q. Faqat boqish kerak. Hammasi aka tikka dumba aka. Ikkinchisi endi qarang. Nimalari yo'q xudo xolasa. Uzib bo'lsa ham kiraman deyapsiz aka. Cho'rxa bedani yishdi aka, berdi aka. Kepaga ham yiyapti. Kepaga ham yiyapti aka. Avarım yemini beraberdi. Fakat kanabiti geçer kıldırı var ise buldu. Şu halas. Bu kanabiti var mı hazır ya yok mu? Şimdi baba koyu şu halde ki. Şu halde? Şu halde. Kıldırı var iş yeri. Hürmetli abunaçlı. Alev koyu çıkıyor aslında. Hop. Şimdi üçüncü parti yani hop çıkıyor tutamız. Ake bunu bitti yarımda sonra gelirken sana geliştirip kopyar etse. Abunaçlı ake. Diteçe şimdi alege pulu yok koşullardı halas ake. Pilis minus. Pilis minus. Ha. Minusi kamera oxib pilis bo'ladi. Standart o'zi 30 dona xolos aka batta. Bo'ldi aka. Xo'p. 3-chi partiyani olib chiqamiz. Xo'p. Hurmatli obunachilar, mana 3-chi partiyamizni chiqardik. Xo'p, bular ham ishtahalari zakonli ekan, Adimali aka. Zo'r aka. Ish ichishlari joyida, dumbalari, raketa dumba mana. Soni nechta bularda aka? O'zi 9 ta aka batta. 9 bosh-a. Uzunliklari ham joyida ekan. Necha oyli atrofda aka? 8 ta. 8 bor. 3 ta urg'ochisi bor aka. Urg'ochi, ha, urg'ochi, urg'ochi deyshodi mana aka. Qaysi urg'ochisi? Bitta, ikkita, uchta. O'zi yonma-yon turishyapti. Yo'q, yo'q, mana. Aka. Mana yonma-yon bo'ldi endi. 1, 2, 3 ovi. Ha, 3 ovi urg'ochi mana. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ta aka. Aha. 9 ta ekan. 9 ta ekanmi? 3 9 ta ekan. 6 9 ta ekan aka. Abdumalik aka, necha oylik bular? Xo'p, mola 6 oylik aka. Qo'chqonlari 7 oylik aka. 3 ta soliqqa necha pul so'raysiz aka? Shu 3 ovga. Bo'larmi? Bo'ladiganini yopishtirib ayting aka. Bo'lar aka 16 dan aka. 16 dan ketdi. Dastavkasini qilib beraman aka biz. Bularchi mana shu 6 ovga. Ey, 5 ov. Aka yomon to'ldiratyapti. 6 ta ekan. 6 ta deng. 6 ta ekan. O'zimiz to'ldiryapmiz. 6 tani aka, bo'larini aka 18 dan qilib beraman aka. Oxirgi taqalgan. Oxirgi taqalgan aka. Yish ichi joyida bir hafta garantiyasi bor. Ha, garantiyasi bor, yo'q aka. 3 ta aka bular aka. Qarang. Janavorlar joyida. Mana mashalloh. Muomla ba'zan ham kallasini chiqarib yiyadi, mana qarang. Zo'r, ishtahasi zo'r ekan aka. Xudo xolasa, hurmatli obunachilar. Ishtahaga gap yo'q. Telefon qilaverasizlar, bemalol musofirda yurgan ukalarimiz ham qo'rqmasdan aloqaga chiqaverasizlar. Telegramlar bor mana. Abdumalik akamiz tuni kun xizmatda. WhatsApp, Telegramimiz bor. Hali bir xil mahal telefon qilib olsa aka, Jasur aka. Rossiya nomerdan. Men qaytib chiqa olmayman. O'shaning uchun Telegramdan yoki WhatsAppdan chiqib qo'yishsan aka. Yozib qo'yishsa, aloqaga chiqib. Baribir oradan yarım soatmi, bir soatmi o'tib, baribir o'zim chiqaman aloqaga. Javob berasiz. Ha, javob beraman aka. Xo'p, yangi partiyalarimiz qachon keladi? Agar mabodo bular tugab qolsa, uji batta tugashiga yaqin yana yangi partiya kelaveradi. Yangi partiya hozir bir 400 tacha hozir turibdi, ish bitmayapti aka. Xudo xolasa bitib qolsa, endi to'shning ma'no kuni keladi, va'da bera olmayman, lekin aniq keladi aka. Xudo xolasa. Hurmatli obunachilar, 100 tani yorverda qo'y keladi aka. Bo'l. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Xudo xolasa bular tugab qolgan bo'lsa, yana yangi partiyalar keladi. O'zi qo'ralar o'zi aka, qo'ralar o'zi bo'shab qoldi aka. Bo'shab qoldi, o'zi yangi partiyalar olib kelib to'ldiribdi, vahima qilib yuborasiz shekilli endi. Xudo xolasa to'ldiramiz. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.